assalomu alaykum youtube tarmog'ida o'zining hikoyalari bilan qalbimizdan joy olgan jurnalist abdukarim mirzayev turkiyada qamoqqa olindi jurnalist abdukarim mirzayev 11 dekabr kuni turk politsiyasi tomonidan qo'lga olindi bu haqida gazeta uzning turkiyada bo'lib turgan muxbiri xabar qildi qayd etilishicha turkiyaning Kastamonu universiteti kommunikatsiyalar fakulteti jurnalistika bo'limi magistranti abdukarim mirzayevni huquqiy jihatdan himoya qilish uchun yollangan advokat vaziyatni o'rgangach kimdir abdukarim mirzayevga tegishli raqam orqali shubhali shaxslar bilan muloqotda bo'lgani haqida xabar berdi ushbu ma'lumot ortidan jurnalist kuzatilib so'ngra qo'lga olingani aniqlangan xabarda aytilishicha o'ninchi dekabrdan o'n birinchi dekabrga o'tar e kechasi harbiy libosdagi to'rt kishi shuningdek fuqaro kiyimidagi shaxslar abdukarim mirzayevning uyiga kelib tintuv o'tkazgan so'ng ular hujjatlarni rasmiylashtirib jurnalistni olib ketishgan ma'lum qilinishicha abdukarim mirzayevni mamlakatdan deportatsiya qilish to'g'risida qaror chiqarilgan u migratsiya idorasining chet elliklarni saqlash bo'limiga yuborilgan ayni vaqtda deportatsiya to'g'risidagi qarorni bekor qilish kuzatuvni to'xtatish to'g'risidagi davo tayyorlanmoqda deydi ma'lumotlarda o'zbekiston rasmiy idoralari holat yuzasidan hozircha bayonot bergani yo'q